Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, siz muhteremler bilen, hazır bir günde köpçülükne, umumen ammavi axborot vositalarida qayta-qayta esga olayotgan bir masalasi to'g'risida suhbat qurmoqchimiz. U ham bo'lsa, hozirgi kunlarda 2012-yilni 21-dekabr kuni qiyomat qoyim bo'larmish degan mishmishlar. Bu mishmishlar butun dunyo bo'yicha keng tarqalgan mishmishlarga aylanib qoldi. Barcha axborot vositalari turli gaplarni tarqatishmoqda. Bunga haqiqiy mu'min musulmon insonlardan boshqa odam zotlari qattiq tashvishga tushmoqdalar. O'sha kunni butun dunyo halokatga uchraydigan kun ekanligiga ishonganlar bor. Ana shunday katta talofatlar ko'rinadigan bo'lsa, saqlanib qolamiz deb qochish joylarini tayyorlayotganlar bor. Tinchi buzilib, uyqusi qochganlar bor va turli holatlarga tushganlar kundan-kunga ko'payib bormoqda. Mazkur kun yaqinlashishi bilan uning dahshati yana ham ziyoda bo'lmoqda. Kishilarda turli fikrlar, mulohazalar kelib chiqmoqda. Men mu'min musulmonlar chin aqidali kishilardan boshqalar deganim, chin islomiy aqidasi bo'lgan kishilar bunday gaplarga mutlaqo e'tibor bermaydilar. Ularning iymonlari mustahkam. Qiyomat qachon bo'lishini Allohdan boshqa hech kim bilmasligiga aniq ishonadilar. Va mabodo qiyomat qoyim bo'ladigan bo'lsa, unga tayyorgarligini ko'rib yuradilar, qiyomatni qoyim bo'lishidan zarracha qo'rqmaydilar. Chunki bu bor haqiqat. Ana mana shu islomiy aqida bilan boshqa tushunchalar, mafkuralar, aqidalar orasidagi farqni bilib olishimizga yaqin bir me'yor, o'lchov, misoldir. Qiyomat qoyim bo'lishi haqidagi mishmishlar birinchi marta tarqalayotgani yo'q. Bundan avval ham bir qancha marta bunaqa mishmishlar, to'stoparollar bo'lib o'tgan, qiyomatni qachon bo'lishini belgilovchilar chiqib turgan. Bundan 15 yillar chamasi oldin mana shunday gap tarqagan, xuddi hozirgiga o'xshab ommaviy axborot vositalarida bu narsa bo'rttirib, shishirtirib ko'rsatilgan. Unda kunini emas, soatini boshlaydigan joyi Koreyaning yaqinidagi bir joy ekanligini ham ko'rsatib aytilgan. Men hech esimdan chiqmaydi. Ana o'shandek dahshat ularning xayolida yaqinlashib kelayotgan paytda menga radiolardan telefonlar bo'lib, hozir hammani qiziqtirgan masala palon kuni qiyomat bo'lishi, palon soatda, palon joydan boshlanishi ekanligini o'zingiz yaxshi bilasiz. Bu masalaga musulmonchilikda qanday qaraladi degan savolni berishganda, men xotirjamlik bilan kulib, qo'rqmaylar, bunaqa gap bo'lmaydi desam, yo'q, siz unaqa demang, biz o'zimiz ham hozir qo'rqib turib siz bilan gaplashyapmiz deb muxbirlar shu so'zlarni aytishgan. Ana shunda aytdim men, islomiy aqidaga ishonmaslik, islom aqidasi bilan qurollanmaslik insonlarda mana shunday tutruqsiz holni keltirib chiqarishi turgan gap. Bundan avvalgi vaqtlarda kommunistik makfura bilan yashagan odamlar umuman qiyomat bo'lmaydi degan safsatani aytib, odamlarning boshini aylantirishar edi. Endi ular ham, boshqalar ham palon kuni qiyomat bo'larmish deb odamlarning boshini aylantirishmoqda.
Mu'min Müslümanlar ise evvelde hem yok, ondan demekler, kıyamet buladı. Dekin kıyamet ne kaçan buluşunu? Allah biladı. Kıyamattan korkan adam, kıyametke tayargarlık görüş gerek. Mana biz tayargarlığımızı körüp koyganmız, deyip etken ediler. Endi dedim o şu muhbirlerge, hazır mana hamma qilayotgan qo'rqinchlik, dahshatlik to'stopalon paytda ham mu'min musulmonlar yo'q, unda qilmanglar. Haqiqatdan qiyomat bo'ladi. Biz bunga ishonamiz. Lekin qiyomatni qachon bo'lishini faqat Alloh taoloning o'zi biladi. Qiyomatdan qo'rqgan odam qiyomatga tayyorgarlik ko'rish kerak. Mana biz tayyorgarlik ko'rib qo'yganmiz, deydilar, deb tushuntirishni boshlagan edim. Ana, mana shu haqiqatni yaxshi bilish kerak. Haqiqatdan bizning sobit aqidalarimizdan biri qiyomat qoyim bo'lishidir. Qiyomat qoyim bo'lishida bu dunyo tugaydi. Hozir ko'zimizga sobit bo'lib turgan sobitlikni ramzi bo'lib turgan ulkan narsalar parchalanib ketadi. Tog'lar qulaydi, parchalanib qumga aylanib ketadi. Osmon qulaydi, yulduzlar qulaydi, oy, quyosh qulaydi, dengizlar o't olib ketadi. Boshimga o'xshagan eng dahshatli hodisalar bo'ladi. Bu haq. Lekin buni bo'lishi qachon bo'lishini Alloh taoloning o'zidan boshqa hech kim bilmaydi, hatto payg'ambarlar ham bilmaydilar. Rasululloh akram alayhisolatu vasallamga sahobalar bilan gaplashib o'tirganlarida Jibril alayhisalom bir inson shaklida kelib, bir necha savollarni berganlar. Shu savolning ichida qiyomat qachon bo'lishini ham so'raganlar. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam so'raluvchi so'rovchidan ko'ra yaxshi bilimga ega emas deganlar. Ya'ni ki sen bilmasdan shuni so'rayapsan, men so'raluvchiman, men ham bu masalani bilmayman. Ya'ni Allohning o'zi biladi degan gap aytilgan. Ana shu e'tibordan bugungi qiyomat to'g'risida 21 dekabr kuni bo'lishi to'g'risida tarqatilayotgan safsatalar o'zi haqiqiy bir manbaga tayanganmi? Haqiqiy bir mastari manbasi ishonadigan joyi bormi? Bu gapni qayerdan olib gapiryapti? Kim gapiryapti? Nima aqida bilan gapiryapti? Buni surishtiradigan odamlar yo'q. Agar surishtiradigan bo'lsa hozir qaysidir bir makonda avvallardan o'tib yo'q bo'lib ketgan bir madaniyatni vakillarini qoldiqlari topilmishmish. O'sha qoldiqlarni topilganda o'sha vaqtdagi o'zlariga ma'lum harflarni o'qib ko'rsa, ana 2012-yildi 21 dekabrda qiyomat qoyim bo'ladi deb yozilganmish. Buni qarang. O'zi yo'q bo'lib ketgan kishilarni qiyomat qoyim to'g'risidagi xabari qanchalik ishonchli bo'ladi? Qiyomat shunchalik ulkan narsaki, uni qoyim bo'lishini biluvchi zot qiyomatdan ustun turishi kerak. O'zlari, madaniyatlari, bor budlari hamma yo'g'i yo'qqa, adamga hukm qilinganlarning gapi qanchalik kuchli bo'ladi? Buni ustiga o'sha topilgan narsalar haqiqiy ilmiy narsami? O'sha taxmin qilinayotgan narsalarning hammasi shu qiyomat qoyim bo'ladigan kabi katta ulkan hodisaga asos qilib olinsa bo'ladigan narsami? Ularni birortasi hech narsaga arzimaydi. Buni dalili shu, mana shu 2012-yilda bo'ladi deganlar bir oz turib adashib, biz adashib qolibmiz, 2013-yilda bo'lar ekan deyotganlar ham bor. Ertaga bundan boshqasini ham aytishadi. Ya'niki, har bir hodisani aniq, ochiq dalili, hujjati bo'lishi kerak. Qiyomat qoyim bo'lishi g'ayb, ya'niki, his qilish a'zolari bilan idrok qilib bo'lmaydigan ishlardandir. Inson o'zi bu dunyoda yashar ekan, his tuyg'ulari qamrovida yashaydi.
gözü görgen, kulağı eşitgen, hidini bilgen, tamını bilgen, uşak görgen narsalarını biledi, angreydi, sır asrarlarını organedi. Lekin özüden gayipte bugün narsanı fakat tahmin kılışı mümkün, tahmin ise hiç çıkandık ilimini ifade etmeydi. Şunun için bizim saf akidemiz, İslami akide, insaniyetini özünün akıl dairesinden taşkari narsalardan bekarga urunup avara buluştan halas etip, onu din arkali, oşa gaybiyatını egesi Allah'ın kelamı bile ifade kılıp koyulgen. Bunga insaniyet urunmasın, özünü avara kımasın, iman keltirsin, işansın, oşa künge tayyargarlığını körüp yürsün, lekin boladagan kününü, saatini, mekanını, lahzasını, kaçan buluşunu demek izlep özü avara bulmasın. Hop aytaylik izlep top diyem, ne mi buladı? Bari bir yana, oşa künge tayyargarlık körüş gereği buladı. Bunun için demek İslam'a amal kılıp tayyargarlığını korsa, hiç kaçan kayın buganda hem kıyamet, afsus nadamat kımaydı. Çünkü o adam oşa künge tayyardır. İslam akidesi de kıyamet kayın buluşu hak ikerliği bilen birge, onun alametleri doğrusu da hem söz getgen. Kıyametini küçük alametleri var, katta alametleri var. Küçük alametleri cemiyetlerde buladigan mayda demek, küçük hadiseler kabi buladı. Misal üçün hadisi şeriflerde kıyametinin küçük alametlerden biri, ayollarının sonu erkeklerinkiden köpeyip yetişidir deyilgen. Şu manada hadisler var. Lekin kıyametini katta alametleri var. İmam-ı Mahdi'nin çıkışı, bir canavar çıkışı, İsa aleyhisselam'ın tüşleri, ve şimdi oxşagan bir kança demek Yacuc-Macuc'un çıkışı kabi hadiseler var. Hali o hadiselerinin bir artası bugani yok. Ana şunun için Müslümanlar hatırcam, hatırcam buluşu bilen birge, kıyametke tayyargarlık görüşlerini bir zümham eslerinden çıkarmaydılar. Şunun için daima yakşilik kılıp yaşaydılar ve daima barca yamanlıklardan çitte buladılar. Bana şu manada biz öz ahlimizge, mumun Müslüman braderlerge, izgürlük umudide yaşayarken insanlarge, parçalarga aytadigan gapimiz shuki, bundek safsata quruq demek topolonlar har xil odamlarni hayrat darajasini oshirish uchun to'qilib chiqilgan gaplarga ishonmaslik, sarosimaga tushmaslik lozim bo'ladi. Balki bu qiyomat Alloh taoloning ilmidagi narsa ekanligiga taslim bo'lib, unga dinimizda ko'rsatilgan tayyorgarlikni ko'rib Allah'ın aytganini qilib, qaytarganidan qaytib, ibodatlarni vaqtida bajarib, yaxshilik ishlarini ko'p qilib, yomonliklardan chetlanib yurishimiz lozim bo'ladi. Inshaalloh, mana 21-dekabr kelib o'tgandan keyin o'sha palon kuni 21-dekabr kuni qiyomat bo'ladi deb xabar berganlarning holini ko'riladi. Yana nimanidir to'qishadi. Yana nimadir bir safsatani odamlarni boshini aylantirishga aytishadi. Shu bilan ular o'zlarini axborot vositalarini vaqtini to'ldirishadi, sahifalarini to'ldirishadi. Shov-shuv ko'tarib odamlarni o'zlariga jalb qilishadi, boshqa natija yo'q. Uni o'rniga foydali, insoniyat uchun foydali, matbuot uchun foydali, hamma uchun demak manfaatli narsalarga urinilsa, odamlarni rostgo'ylikka, haqiqatni ko'zini bilishga, ilm asosida ish ko'rishga chaqirilsa, nihoyatda yaxshi bo'lar edi. Alloh subhanahu va taolo bunday noo'rin kishilarni tashvishga soladigan befoyda gaplarni tarqatishdan o'zi saqlasin. O'shnaqa ishni qilayotganlarga ham insof bersin. Alloh qiyomat kunida barchamizni yuzimiz yorug' bo'lishini O'zining soyasidan boshqa soya qolmaganda, soyasidan
sayılanıp cay alışımızını nesip etken bolsun. Ve ahiru davauna enilhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.